Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Ali. Bugun mana shu brachkani, to'g'ri, mana shu bratuxani qiynaymiz kreativda. Har xil horrorlarni paydo qilamiz. Bu bilan urushtirib ko'ramiz, davay. Birinchi horrorimiz mana. Mana shu brachka bilan urush. Davay, o yaxshi. Bittada. Mana shu bilan urushqani, mana shunda yutsang qoyil qolaman. Bo'lyapti-yu. Nima ikkita yaxshi, farqi yo'q. Farqi yo'q. Davay, davay, davay. Joni qirib ketdi. Davay tezroq. Buni yo'q qilib bo'lmaydi menimcha. Urib ko'r qani. Ya bo'larkan, bo'larkan. I paydo qilyapti. Bo'ldi, yaxshi yo'q qildi. Joning ko'pmi hali? Ha, to'la. Bittagina go'sht yetishmayapti. Mana, mana shu tulkini ham yo'q, tulkini ham yo'q. Davay. Na, na, ikkita da yo'q qildi. I nima bo'ldi? Yo'q qilaman. Yana tulkini boshi uchib boryapti-yu. Va keyingisini qilamiz. Pastga qo'ying, pastga. Mana creeperli. Bu vashim, bu portlab ketadi bu. Davay sakrab tepadan, davay sakrab. Portlab bo'ldi-yu. Tagida maxluqlar bor ikkita. Qanaqa u? Gazdan ehtiyot bo'ling. Uring. Modam qiz ekan. Yana davay, davay. Sizni shetib qiynaymiz, davay. Orqasida, orqasida. Qo'yishdan oldin. Lama, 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 davay. Qo'yishdan oldin xabar bering, bro. Jonim yo nimadir bo'ladi yana. Nima bo'lyapti? Zaharlandi. Zahar gazni oldi borsa bekor. Endi mana shu mod bilan urushib ko'ring qani. Qo'yishdan oldin xabar bering, bro. Xatim, xatim, yana xatim, bro. Qoching ustidan. Xabar bering. Keyingisi, davay. Kuchuk, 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 kuchuk orqasidan kelyapti. Qarang, qo'yishni. It. Voy yana. Normalmikan? Nimadirlar ham tug'ildi. Voy, nima ya? Men yo'q qilib ketaman, o'g'lim. Yotoq qo'ying, yotoq qo'yib bering, yotoq, yotoq qo'yib bering. Yo'q, mana shu yerda, davay. Yo'q. Mana shu yerda tug'ilasiz. Do'stlar, keyingisi. Mana haqiqiy raqib. Davay mana shu bilan, davay. Davay. Davay, davay. Davay, orqasida, davay, davay. Juda ham qiziq bo'lyapti, davay. Horror yutadimi yoki Steve'mi? Davay. Orqasidan kelyapti, qoching. Chiqib ketadi, ehtiyot bo'ling, chiqib ketishi ham mumkin. Uring, uring, uring. Uring, uring, uring. Yo'q, yo'q, qani u? O'lmaydi. Uring, uring, yaxshilab, yaxshilab. Davay, yana, yana. Salomat, ey. Hammasi sochilib ketdi, bu yoqqa ham olib keling. Qattasiz endi. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Horror yo'q bo'ldimi hozir? Ha. Hammasi oling endi. To'xtab turing, paydo qilmay. Tatimlarni, olmalarni qarang. Oho. To'xtab turing, to'xtab turing. Hammasi bor ekan. Paydo qilib paydo qilib yubormang. Keyingi maxluq tayyorlab turaman. Sal mana bu yerlikdan paydo qilaman, bo'ladimi? Uzoqroqdan, hozir qayerdanligini aytib turing, bro. Vashim u. Mana shu konni ichidan paydo qilaman, davay. Yo'q, yo'q, konni ichidan emas, pastdan paydo qilavering. I, nima bu? Dukkilagan yurak ekan, qarang. Yana bitta boryapti oldingizga. Nima unaqa qilyapsiz, bro? Aytib turing deyapman-ku. Davay, davay. Qilichdan oling endi. Qilichingiz bor-a? Qilich bor. Davay, uring. Qilich ham to'g'ri ekan, bro. Obunachilar keyingisi. O'ynab ko'rmoqchi bo'lsa aytaveringlar. Telegram kanaliga ham tashlab ko'raman. Yi, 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 tulki unaqa. Tulki bu boyagi. Boyagini sal boshqacharoq. Bu boshqa ekan. O'lmayapti, o'lish qiyin. Nima paydo bo'ldi? Yana narsa paydo bo'ldimi? Yo'q, endi paydo qilaman. To'xtang, tepaga chiqib olaylik, bro. Tepadan. Mana mana shu, mana shu bilan endi urushing. Ya nima edi bu? Qayerdan? Kosmik kiyimami endi bu? Bu, bu ashim. Narsa otyapti-yu. Tepadan narsa otyapti. Ketdi, tatim, bitta tatim ketdi. Kim men bilan mana shunaqa bilan urushib ko'rmoqchi? Telegram kanaliga o'tib aytamiz, urushib ko'rmoqchi bo'lgan. Bo'la, voy yurak ham nima paydo qilyapti bu? Yerga nimalar tashlab yotdi. Mana unaqa mavjudotlar tashyapti. O'ziga chetroqda bazacha yasang yana. Bro, buni yo'q qilib yuboring. Nimaga? U urushib bo'lmaydi bu bilan. Bo'pti, hozir. Yana otyapti. Obunachim uchun mayli yo'q qilib beraman, Steve uchun. Ura. O'lib bo'lgandan keyin foydasi yo'q lekin, ey. Uring, uring, yaxshilab uring. Kamonda yordam qilaman. Kamoningiz bor-a? O'qi ham bormi? Men yonimga nima paydo qilib tashyapsiz, bro? Nima paydo? O'zi tug'ilyapti ularni. Boyagi kichkina birinchida paydo qilganingiz bor-u, ana shu keldi. Oldingizga borib yordam qilaman hozir. Pastga tushiring, pastga tushiring. Pastga tushmaydi endi bu. Qanaqa otyapti meni bu? Bilmadim. Bilmadim, endi qanaqa otayotgan bo'lsa ham. Mana pastdagina qildan cho'chiyapti. Pastida horor ham turibdi. Qani horor? Xo'p, mana. Horor, horor qo'shmas kerak-da, bro. Horor mod endi. Yo'q qoldi, yo'q. Yuring bu yoqqa, yuring endi sal keting bu yoqroqqa. O'lmadimi? Yo'q. Yo'q, otyapti, jonim kam. Tezroq keling, tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq, tezroq. Yangisi bilan urushasiz, bu yoqqa. Eskisini yo'q qilib. Qoching, qoching, orqasidan kelyapti yana. Aytdim, bu nima, u sekinlashtirib qo'ydimi? Mana, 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 ya'ni yangisini paydo qiling. Yo'q, yo'q, to'xtang, hali bo'ldi paydo qiling. Mana. Uzoqroqdan, uzoqroqdan. Qoching orqasidan, orqasidan. Nima? Jetilmi bu? Jetilmi? Nima bu? Tirtanglayapti-ku bu. Ey, ey, tirtanglamasin, ayting, ehtiyot bo'lsin. Nima paydo bo'ldi? Yana bitta shunga o'xshagan horor bor ekan. Voya, tepadan uradigan o'xshagan. Ey, uni qo'ymang, uni qo'ymang, bro. Uch kallali, mana, mana shida. Bu mana shuni jang qilaman men, oktagon. Mayli, siz uchun obunachilar, obuna o'qinglar. Davay, obuna bo'lsa, davay. Hammasi o'zidami? Yo'q. Bu yoqda ham yo'q aka. Nima? Yo'q. Obunachim ikkita maxluq yutqazdi hozircha. Bo'ldi, hozir endi yangisini paydo qilamiz. Qani siz? Kiret yo'q qo'y. Uzoqroqdan paydo qiling. Sal uzoq. Mana shu, mana shu bo'ladimi? Mana. Mana maxluq. Cho'chqa. Cho'chqa, davay. Oh, ash portlash yoqmayapti-da. Ha, yana maxluqchalar paydo bo'lsa kerak, a? Bo'lmasa ekan, davay, keyingisi. Yo'q, bo'lmasin, bo'lmasin. Mana sigirni va qizili endi. Yo'q. Qoching bu yerdan sal. Mana undan keyingi monster. Paydo qilmay turing, bro, bittasi yo'q bo'lsin. Nima edi bu? Tushunma. Yana port. Nima bu? Tilini qarang, tilini. Bilmadim nimaligini. Yana bitta. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi monster mana. Ko'rshapalak. U tushib ketdimi? Ya bormi hali? O'lmadimi? Maydagina bo'lsa ham juda ekan, ha? Pastdan yana. O'lmayapti. O'lmayapti. O'ldi. O'ldi, yaxshi. Mana, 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 yaxshi. O'qa devorli deyapman. Bu nima o'xshayapti? Nima bu? Tilla qo'y. Tilla qo'y. 2 kilo mayli, ishaniz qilib bering. O'ldirdim. Paydo qilaymi yoki? Yo'q, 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 bo'ldi. Day, o'ldiring endi ikkita. Ikkita nima kerak hozir? Davay. Mana, ardish. Yaxshi. Keyingisi. Uzoqroqdan, uzoqroqdan. Ot. Oh. Ot horor, davay. Uzoqroqdan Monster mana. Nima edi bu? Bilmadim. Uy, bu yo'q ham bo'lmasa kerak, ha? Bunday tez chopadi. Uring, davay. Urushaman, davay, mana urushdim, davay. Horor kelib o'tirib orqada haqiqiy horor. Horor ham paydo bo'laveradi. Nima bor ekan bunga? Mana keyingisi. Qoching, qoching, qoching. Boyagi emasmi? Boyagini gigantrog'i. Nima? Bu mana sizga haqiqiy. Mayli, sizga oktagon uchun, mayli, oktagon. Oktagon. Obunachilar, sizlarni mana shularga qarshi urushtiraman. Telegramga o'tib obuna qo'yasiz. Xohlaydiganlar. Xohlaydiganlar. Mana, davay. Mana orqadan nima kattasi kelyapti, kattasi kelyapti. Davay, yordam berib turibman, davay, o'ldiring. Yo'q, sizam yordam bering. Buni o'zi qo'ymas kerak ekan, yana torting. Mana shunda yutsangiz bo'ldi. Video shu joyda tugaydi. Yutqazsangiz. Yutqazsangiz, o'l farqi yo'q qancha bo'lsa ham. Kutaveradi, ay. Hammasi bitirgunizcha, давай. Kattasini yo'q qilaman men, kattasini. Yo'q qilib bo'lmaydi bularni. Bittasi o'ldi, давай, bitta gigant o'ldi, bitta qoldi yana gigant. Oldidagilar ham yo'q, o'lmayapti Horror, shu. mana horror o'ldirdi men kattasini. O'ldi eng katta horror, ana. Mana yoqda ham borda, bro. Mana yana bitta horror keldi, Enderman horror. Yana paydo bo'ladi. Давай, tepadan ham paydo bo'lgan. Bularni yo'q qilib bo'lmaydi. Bro. Do'stlar, shu joyda video tugadi. Keyin videoda ko'rishguncha xayr. Shu joyda Ikkinchi ikkinchi qism chiqadi. ikkinchi qism chiqadi. Ikkinchi O'tgani qismini ikkinchi qismda boshqa obunachim kuchli